Yo video qilib. Hello, hello, hammaga salom, sizlar bilan o'sha ko'p kutilgan Miko Minecraft. Bugungi videomizda qaranglar. Man, короче, YouTube'ga qaytdim. 2 oydan beri video chiqarmay qo'ydim. Просмотр esa yo'q. Bu videoda просмотр kam bo'lishini bilaman. Do'stlar, hozir 6 sekund kutib turinglar. Okey, o'yinning ovozini pasaytirib qo'ydim, do'stlar. Короче, do'stlar, bugungi videomizda hali bular o'smayapti, to'liq o'smayapti. Bugun merni yoniga borib, bizlarni mer chaqirgandi albatta. Hozir merni uyiga boramiz. Taq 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 taq. Mer, chiqing, men sizni uyingizga keldim. Mer, kiryapman bo'lmasa. Bo'ldi, men kirdim, похуй. Gap bo'ldi, bo'ldi. So'kinmay o'ynaymiz ya, do'stlar. Mer. Hozir to'xtanglar, oynasidan kuzatamiz. Yo'q, mer qani? Yo'q, yo'q. To'xta, qishloqlardan so'raylik. Ha, mer. Mer qayerga ketdi? Bularni qara. Ha. Qishloqlar, nima bo'ldi? Merni ko'rmaysanmi? Mer ketib qolibdi-yu. Bizlarga mer qaramayapti. Mana bu qishloq ana ana. Bu yerga tiqilib qolgan hattoki. E, mer qayerda? Hozir buni chiqarish kerak endi. Hozir to'xtanglar, chiqaraman. Okey. Okey. Mana. To'xta, to'xta, buni unday qilib chiqarish kerak emas hozir. Hozir to'xtanglar, men uyga boramizda. Mening uyimda hech narsa qolmagan. Hozir to'xtanglar. Endi bu yerda buqam yo'q-u. E, burada ham yo'q. Mayli, qilichni olib turamiz. Bolta olib turamiz, a. Okey, bo'ldi. Qishloqlar o'zlari. Ha, bo'ldi. Qishloqlar, keldim man. Yo, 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 yo. Hozir to'xta, mana shu yerda qozib, qozib, qozib. Okey, bo'ldi. Qishloqqa chiqib ol. Ha, bo'ldi. Rahmat. Rahmatim. Mana nihoyat ozodlik. Bo'ldi. Men sizlarga yordam berdim, mayli, men ketdim. Meni ko'rmadinglarmi? Shu bizlar ham merni topolmayapmiz. Hozir merni topsak o'ldiramiz. Turgan joyida o'ldiramiz. Yo, hamma meni haydayaptimi? Yo. Tomog'im ham och qoldi. Okey. Qishloqlar, ovqat bormi? Ya, ovqat yo'q bizlarda. Ya, sizlar ham shundaymi? Nimaga unday jahl bilan yuribsizlar? Merni ko'rmaysanmi? Mer bizlarga ovqat berish kerakmi? Ha. Mer bizlarga ovqat bermayapti. Qachondan beri ko'rinmayapti uyda. Max, senda ham yo'qmi? Ha, menda ham yo'q. Yo'q, Max. Merni ko'rmangmi? Shu merni ko'rmayapman-da. Hozir merni ko'rsam qishloqlar bilan o'ldiramiz. Ну, mayli. Hamma meni yomonlayapti-yu. Va shu paytda stop, do'stlar, sizlar kanalga obuna va laykni bosinglar. O'shanda ko'proq ko'proq videolar chiqadi. Anavi videoda просмотр kam chiqibdi. O'shaning uchun ham video chiqara olmadim. Do'stlar, skinga e'tibor bermaysizlar. Hozirchalik bu videoda shunaqa qilib turaman. Keyingi videolarda esa o'zimning skinimda juraman. Do'stlar, albatta kanalga layk bosinglar, obuna va layk va obuna bossanglar, qizda juda ham zo'r zo'r videolar chiqishni boshlaydi. Ay, ay, to'xta, men bostirmay ketgandim. Ah, endi jicha uxlaylik, to'xtay bu yerda. Yo'q, bu yerda ham yo'q ekan. Telefonda kecha yangi telefon yasab ber degandim temirchiga. Hozir uyga borib telefonni olib qaytmasam bo'lmaydi. Video yoqib turibdi. O'chib qolmagan. Hozir uyiga borib Kar temirchi. Ha, ana uni sandiqqa solib qo'ydim, o'zing olib olasan. Xo'p, xo'p, mayli. Okey, u mana telefonim ham bitibdi. Olmasini olib qo'yaylik. No, endi men net tushunmay olmayni oldim. Xo'p, xo'p. Do'stlar, net tushunmanglar. Просто telefon nimaga u yerga berdinglar deyishlar mumkin. Telefon ekran sinib qolibdi просто. Ana endi uxlayman. Okey. Jicha Instagram ko'raylik. Okey. Ya qishloqlar telefon, Max telefon qilyapti-yu. Alo. Ha, Miko, Ha, ha. Eshitaman. Sen короче qishloqqa mer bo'lding. Yo, mer? Mer bo'ldimmi man? Yo, do'stlar, men mer bo'pman. Короче, Miko, sen hozir meni uyga boraver. Biza sen taxtga ish qilib merni uyda o'zing o'tirib tur, hozir biza boramiz. Ye, Mayli, qo'ydim. Yo, bo'li. Ye, do'stlar, men narsalarni olib qochaman bu yerdan. Narigi qishloqqa men ketdim, короче. Hozir to'xta. Men ketdim, короче. Ha, qayerga? Yangi mer, qandaysan? Yana tutilib qoldim, do'stlar, tutilib. Man merni uyga boraver sen. Ya, o'zlaring men pozim anaqa qilyapsizlarmi? Ha, ha. Ya. Bu yerda meni kallam judayam qotadi va bu yerda ovqatlar ham yo'q. Hali ovqat ham zakaz beraman. Adashimcha, men mana shu yerdan o'tib borayotganda mer mana shu yerda ochib borayotgandi. Hozir biza ham bu yerda ochib ko'raylik, to'xtanglar. Merni bir yashirin joy yo'qmikan? Okey, yo'q. Sanduq bor ekan, sanduq. Hech kim yo'q. Eshikni bostiramiz. Okey, yo'q. Merni boyliklarimi? Yo'q. Yo'q. Ha, ketdik qishloq. Ha, to'xta, buni bosib qo'yish kerak-yu, do'stlar. Menga aytmadinglar, ha? Endi men qayercha qishloqda merman. Mer bo'lish uncha yoqmaydi menga. Shuncha ishlar bo'ynimda qolib ketadi. Ha, sizlarga короче oylik berildimi? Yo'q, yo'q. Mer berishga berib ketdi, lekin bizlarni esdan chiqarib bermay ketdi. Ha, bo'ldimi? 21 olmos. Nima? Senga bu 37 olmos. Nimaga menga kam? Ay, endi kam bo'lib ketdi, xo'pmi? Okey, bo'ldi, ketdi do'stlar, ketdi. Короче, bizda millionermiz. Okey. Kech ham tushyapti. Hali uxlash erta, uxlashga. Nu kech tushyapti lekin. Ha, qanday? Ha, qalaysiz? Mer, mana yig'ishtiryapmiz. Okey, короче, men to'xta, to'xta. Hozir men adminga telefon qilib, okey, he, he, kreativni olaman. Hozirchalik uxlaylik. Ertalab ham bo'pti va yana bir marta hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan o'sha Miko Minecraft. Короче, kecha men adminga telefon qilaman deganda, bo'ldi, telefon qilaman hozir. Necha? Bir yarim stakmidi? Hozir bir yarim stak. Okey, bo'ldi do'stlar. Men buni bostirib qo'yaylik. Bo'ldi. Hozir adminning nomerini yozib olamiz. Okey, bo'ldi. Alo. Ha, sizni admin kuzati, adminga telefon qildingiz. Короче, menga kreativni bera olasizmi, admin? Men merman hozir, ana Mikko Minecraft. Ha, senmisan mer? Mer bo'ldingmi? Yo, tabriklaymiz, bo'ldi. Bir стак beraver kartamga o'tirib. Xo'pmi? Yo, 1,5 стак, 1,5 стак emasmidi? Senga arzon qilib berdik. O'zing xohlaganingcha ishlat, xo'pmi? Bo'ldi, xo'p, mayli. Bo'pti, admin. Ye, короче, bizaga hozir kartasini o'tirib bersak bo'ldi. Hozir ну bir стак bor ekan, mayli, 1 million bor ekan, mana bo'ldi, tashladik. Hozir admin kreativni berishini kutaylik jicha. Yo, uxlab qolibman. Yo'q, kreativ berilibdi. Okey. Okey, kreativ berildi. Mazza uchib yuribman. Qandaysizlar, qishloqlar? Yeba. Sen uchib yuribsanmi? Yo'q. Ha, конечно. Да, конечно. Qani, kimga almos kerak edi? Ma, mana. Hozir, hozir. Ma, mana. Max, ma. Ma, staklarni ova, xo'pmi? Ikkala do'stlar. Okey, короче, men tarakda endi parkurlar o, ana. Parkurni ko'rdinglarmi? Ana. Ana. Qo'y. Uni uyga parkur qilib beraman hozir sizlarga. O, qayerga tushdim? Ana, ana. Ну, короче, do'stlar, shu yerda video tugaydi. Hammaga xayr. Sizlar bilan o'sha Kamronbek, aytgancha Mikko Minecraft bo'ldi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Mikko Minecraft bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, ha, albatta, mana shu videoga baribir ham aktiv past bo'ladi. 400 dan oshiq aktiv bo'lsa, men bu qismning ikkinchi qismini chiqaraman, do'stlar. Sizlar o'shaning uchun ham aktivni ko'paytiringlar va like bilan obuna bosinglar va buning ikkinchi qismini chiqaraman. Qani, давай. Alo!